Dasturimiz davom etadi. Davlat ekologiya qo'mitasi tashabbusi bilan respublikamiz bo'ylab toza havo oyligi davom etmoqda. Toshkent shahrida o'tkazilgan tadbirlardan muxbirimiz xabar beradi. Toza havo oyligi o'z nomi bilan atrof-muhitni asrab avaylash, uning ozodaligini saqlashga chaqiradi. Aslida nafaqat bu oyda, balki har doim tabiat va atmosferaning sofligiga o'z hissamizni qo'shsak, salomatligimiz uchun ham ko'p foyda ekan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, avtomobillardan chiqayotgan gaz miqdorining oshib borishi va bunga beparvolik tabiat va insonlar uchun katta zarar keltiradi. Ayni holatlarni oldini olish maqsadida Davlat ekologiya qo'mitasi tashabbusi bilan bo'lib o'tayotgan toza havo oyligi doirasida xususiy avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish shoxobchasi ham maxsus asboblar yordamida gaz miqdorini tekshirilib borishini kuchaytirish borasida ham ishlar davom etmoqda. Hamda hamkorlar bilan birgalikda atmosfera havosining avtotransport vositalaridan chiqayotgan zararli chiqindilar bilan ifloslanishini kamaytirish va ularning zararlilik darajasini tekshirish bo'yicha nazorat olib borilmoqda. Shu o'rinda poytaxtga kirib kelayotgan transport vositalari ham nazoratdan o'tkazilmoqda. Har yili o'tkazib kelinayotgan toza havo tadbirining birinchi bosqichi, ya'ni 10-apreldan 10-mayga qadar start berildi. Ushbu tadbir davomida 130 mingga yaqin transport vositalarini respublika bo'yicha ko'rikdan o'tkazish, ularni sozligini nazorat qilish belgilangan. Respublikaning barcha kirish-chiqish yo'l patrul maskanlarida, shuningdek ko'chma maskanlarda ham toza havo tadbirini amalga oshiryapmiz. O'rganishlar natijasida avtomobillardan atmosferaga chiqarilayotgan zararli gazlar miqdori o'rganilib, haydovchilarga kerakli tushunchalar berilmoqda. Eslatib o'tamiz, toza havo oyligi 10-mayga qadar davom etadi.